Assalomu alaykum, подписчик lar, красавчик lar, do'stlar. Albatta, bu videoni tez tez tadbirkor akalarimizga jo'natamiz, mard, qo'lidan keladigan akalarimizga. Do'stlar, har xil sportsmen har xil zalga kirib, o'zim amini bo'lganman, bir xilda forma problema, bir xilda musobaqa borish, finans bo'yicha ozgina qiynalish deydimi, nima deydi. Albatta, bu kelajaklarimizda turtki bo'lsa, shunday поддержка bo'lsa, albatta O'zbekiston bayroqlarimizni yuqorilarda ko'tarib yuradi. Bularga ishonaman. Kelajaklarimizga faqat ozgina turtki va поддержка kerak. И bu videoni kengroq hozirdan tarqatamiz tadbirkor akalarimizga, mard o'g'lon akalarimizga. Albatta, bu narsani.